masala shartiga ko'ra cheksiz uzun bir tekis zaryadlangan tola berilgan. Demak, cheksiz davom etadi. Cheksiz davom etadi. Va undagi zaryad bir tekis taqsimlangan. Ya'ni uzunligi bo'ylab bir tekis taqsimlangan. Demak, uning atrofida elektr maydon hosil bo'ladi. Bu toladan qandaydir r masofadagi elektr maydon kuchlanganligi E 2K tau taqsim R formula yordamida aniqlanadi. Bu yerda K proporsionallik koeffitsiyenti har doim 9 ko'paygan darajasi 9 newton metr kvadrat taqsim kulon kvadratga teng. Tau zaryadning chiziqli zichligi, bizning holatimizda u 0.01 mikrokulon taqsim metr. R o'sha toladan qaralayotgan nuqtagacha bo'lgan masofa hisoblanadi. Demak, shu bu tolaning atrofida elektr maydon hosil bo'ladi va demak u toladan uzoqlashgan sari, demak Rga teskari proporsional ravishda mana kamayib boradi. Shu tolada demak qandaydir R1 masofadagi potensial F1 ga teng bo'lsin va shu toladan qandaydir R2 ya'ni 4 cm masofadagi potensial F2 ga teng bo'lsin. Demak, masalada shu F1 va F2 bir-biridan qanchaga farqlanishi so'ralmoqda. Ya'ni F1 minus F2 bizdan so'ralmoqda. Bu formula qanday aniqlanadi? Ya'ni potensiallar farqi qanday aniqlanadi? Dastlab biz shu elektr maydon kuchlanganligi va elektr maydon potensiali orasidagi munosabatni yozib olamiz. Elektr maydon kuchlanganligi va elektr maydon potensiali orasida quyidagi munosabat mavjud. Bu ikkinchi ifodadan df'ni aniqlasak minus E trligi kelib chiqadi. Bu ifodani integrallaymiz. Demak, integralning chap tomoni F1 dan F2 gacha bo'ladi. O'ng tomoni esa R1 dan R2 gacha integrallanadi. Bu integralning mana chap tomoni bizga F2 minus F1 ni beradi. Endi o'ng tomondagi y ni o'rniga biz bu yerdagi birinchi ifodani olib kelib qo'yamiz. Agar o'zgarmaslarni integraldan tashqariga chiqarib yozsak, 2K tau R1 R2 dr taqsim R ifodani olamiz. 1 taqsim R ning boshlang'ichi ln R ga tengligini inobatga olib, demak bu ifodani quyidagicha yozamiz. Integral chegarasi R1 dan R2 gacha bo'ladi. Yoki F2 minus F1 ning joyini almashtirsak, bu minusni tashlab yuborish mumkin. Bu holda F1 minus F2 2K tau ln R'miz ln R2 minus ln R1 yoki bundan kelib chiqadi F1 minus F2
2K tau ln R2 taqsim R1. Bu o'sha masala shartida so'ralayotgan, ya'ni toladan R1 va R2 masofalarda joylashgan nuqtalardagi potensiallar farqini aniqlash formulasi hisoblanadi. Bu ifodaga masala shartida berilgan son qiymatlarni qo'yib, shu potensiallar farqini hisoblab qo'yamiz. Demak, V1, V2, 2, K bizda 9 ko'paygan 10 darajasi 9, tau masala shartida 0,01 mikrokulon taqsim metr, ya'ni tau 0,01 mikrokulon taqsim metr, bu 10 darajasi minus 2 ko'paygan mikro, bu 10 darajasi minus 6 kulon taqsim metr yoki 10 darajasi minus 8 kulon taqsim metr. Demak, tauning o'rniga 10 darajasi minus 8 ln R2 miz bizda 4 cm, R1 esa 2 cm. Demak, ln 4 taqsim 2 bo'ladi. Tegishli hisob-kitoblarni amalga oshirsak, V1 minus V2, ya'ni potensiallar farqi 125 voltga tengligi kelib chiqadi.